Barchaga salom do'stlar, bugun sizlar bilan bazarga kelayotgan Kapitan Zetlari va 2-sezon maskalari qachon qo'shilishi yoki qaytish-qaytmasligini umuman olganda mana shu video roligimiz orqali batafsil bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Undan oldin esa keling do'stlar, mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga endi kelib turgan jigarlarimiz bo'lsa, shuni kanalimizga obuna bo'lib qo'ysak, mana shunaqa foydali video roliklarimizni kelasi videolarimizda o'tkazib yubormagan hisoblanasiz. Do'stlar, agar sizga ishonchli hamda tezkor eng asosiysi arzon yuzi xizmati kerak bo'lsa, bemalol bizning adminlarimizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, men anchadan beri YouTube'ga video qo'ymayotganim, shuning uchun biz mana shu video roligimizda sizlar uchun mana bu kirib kelayotgan yangi RayaPass'ga sizlarga RayaPass konkurs taqdim etmoqchiman. RayaPass'imizning shartlari juda ham oson va o'zimizni an'anaga sodiq qolgan holda mana shu videomizga bitta like bosamiz va kanalimizga obязательно obuna bo'lamiz va mana shu videomizning kommentariyasida eng kulgili yoki bo'lmasam bir ma'noli gap yozamiz va bu kommentariyamiz qolgan barcha kommentariyalarga qaraganda ko'proq like yig'adigan bo'lsa, mana siz RayaPass'imiz egasiga aylanasiz. Qani do'stlar, siz tayyor bo'lsangiz, biz ham unchalik ko'p vaqtingizni olmasdan bugungi videomizni boshlaymiz. Xo'sh do'stlar, endi biz videomiz boshidagi mavzuga qaytsak, bizlarga Kapitan Zeta va 2-sezon maskasi qachon qaytib keladi? Do'stlar, mana bu joyda bizlar Old Way eski masjidlarni doimgidek o'zimizning sezon ochkolarimizga obmen qilishimizni hamma biladi. Lekin mana bu rasmda bizlarga mana shu joyda Kapitan Zeta va 2-sezon maskalarini polnisi qo'lga kirishimiz haqida qisqacha fake montaj rasm yasalgan. Lekin bu rasmda ham yoki bo'lmasa bu ma'lumotlarimizning tagida ham qisqagina bir ma'no yotadi. Shunday ekan, biz bu narsalarni o'zimizdan o'zimiz osmondan olib yotganimiz yo'q va bu haqidagi hamma ma'lumotlarni doimiy ravishda arab va mana bu hind blogerlaridan olib bormoqdamiz. Lekin do'stlar, biz Kapitan Zetaga salgina to'xtalsak, Kapitan Zeta bizlarga qo'shilishi noma'lum bo'lgan bir norasmiy xabar. Lekin bu esa bizlarga qaytish kerak bo'lgan narsa. Nimaga deganda, bu narsa bizlarga chiqqandan beri hali biror marta qaytib kelmagan. Nima bo'lsa ham hammasi yaxshilikka bo'lsin. Hozir men esa sizlarga botkada ozgina sho'xlik qilib beraman.